Срочно xabar, срочно gap, срочно сюрприз, срочно ana новости. Laykni bosamiz, kattakon rahmat. Laykni siz bosinglar, aka ukalar, men новость ini aytaman siz uchun, odamlar uchun. Xudo xohlasa, final ham bo'ladi. Бародари азиз ман, лайкҳоро шумо бизанед, худо хоҳад, финал ҳам мешавад. Ҳозир шуморо гап мезанам, чӣ гапай, чӣ гап неста, хабари хуш. Лайкҳоро бизанед. Якум узбекӣ гап мезанам, баъд тоҷикӣ. Бародарон, шумо лайкҳоро задан гиред, якум узбекӣ, баъд тоҷикӣ. Салому алайкум, ака ukalar. Срочно hozir, aka ukalar, kim xohlaydi mini o'yinga ishtirok qilish, aytasiz, mini WhatsAppni jo'nataman, mini WhatsAppga o'ynaysiz. Xo'p, yana yangilikchilik, akajonlar, ana ro'yxat chiqadi, xudo xohlasa, ertaga уже ro'yxatni tayyorlash boshlayman. Xo'sh, yana новости, самый главный новость imiz nima, aka ukalar? Xo'sh, kim Telegram kanalga obuna bo'ladi, bitta moshin bepul sizlarga o'ynaymiz, xudo xohlasa. Shu 5 kunni ichiga, 10 kunni ichigada bitta moshin bepul sizga o'ynaydi. Xo'sh, kim Tojikistondan yutadi, Opel beramiz, kim O'zbekistondan yutadi, pul или Matiz olib beramiz, aka ukalar. Moshinamiz yaxshi Opel beramiz sizga. Nima qilasiz siz? Xo'sh, kim, aka ukalar, ana 5 ta bilet oladi shu o'yinimizdan, ikkita bilet bepul o'yinimizdan beramiz. Xo'p, 5 ta bilet bo'ladi. Kim 3 ta oladi, birta bilet bepul o'yinimizdan beramiz. Kim 5 ta oladi, ikkita bilet bepul o'yinimizdan beramiz. Kim 10 ta oladi, birta shu o'yindan подарка, uni birta bo'ladi. Yana 5 ta bepul o'yinimizdan beramiz. Bepul bu biletlar shu Opelga o'ynaydi. Yana 10 tada, 20 ta yana priz qo'shamiz. Главный shohi joiza Opel bo'ladi или Matiz sizlar uchun. Marhamat, kim xohlaydi, faqat nima ish qilish kerak, aka-ukalar? Nima ish qilish kerak? Nima uchun bu скидка ni men qilyaptiman? Bu скидка emas. Bu просто sizlar uchun Telegram odamlar Telegramga obuna bo'ladi. Siz Telegramga obuna bo'lasiz. Telegramni rasmini bizga jo'natasiz, chek bilan sizga shunaqa biletlar boradi, aka-ukalar. Men nima uchun buni qilyapman, aka-ukalar? Siz, akajonlar, Telegramga obuna bo'ling. Telegram ko'p bo'lsa, hozir 10 mingu 500 qanchamiz Telegramga. Shu 20 ming bo'lamiz, 5 kunni ichiga, 10 kunni ichiga 20 ming bo'lamiz. Сразу birta moshin yana подарка bo'ladi sizga, Opel. Xudo xohlasa, yana keyingi shu 20 ming bo'lamizku, yana 30 ming bo'lamiz, yana birta shunaqa подарка. Shunoq shunoq boramiz. Ana inshaalloh, kim yutsa, o'sha halol beradi. Shu bepul o'yinim ham odamlarni alaga bo'ladi. Ammo o'ynasa bo'ladi. Bardorajon, bo'zi bepul hozir mешавад, bo'zi bepul. Лайк ро бизанед, дастгирӣ кунед, яъне бозӣ бепул чӣ хела? Як мошин дар бозӣ бозӣ мекунад, як 20 дига бо конвертҳои пулӣ, ягон телефон, ягон чиз подарка мешавад она. Касе ки Телеграм ба обуна мешава, расмша дар WhatsApp роӣ мекунад, сета ай бозӣ билет мехара, якта ай бозӣ бепул подарка мерава. Касе ки панҷта ай бозӣ и бозӣ билет мехара, дута подарка мерава. Касе ки 10-та мехара, панҷта дига ай бозӣ бепулам шумода подарка мерава. Насибтона чизе ки боша. Пулои калон не, шербача, просто барои Телеграмда шумо обуна шидан. Ҳами 20 000 мешавем, ҳозир 10 500 ям Телеграмда. 9500 дига дар давоми 5 рӯз меояд, як рӯз пас ҳам ки биёяд, шербачако, як мошин шумо дар бепул подарка. Баром ҳаракат мекунем. Xo'sh, laykni bosamiz, aka-ukalar. 150 ta odam bo'lasiz, 200 ta bo'lasiz, 100 ta bo'lasiz. Laykni bosinglar, akalar, YouTube'ga. Bilet ikkitaga birta bonus qiladigan akajon, uchta olasiz, birta bonus bepul o'yinimizdan beramiz, aka-ukalar. Xo'sh, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Holi mешад бозӣ, меша бозӣ мешад, акаҷон, nima? Xo'p, assalomu alaykum, брат, qani начнется игра? Assalomu alaykum, xudo xohlasa, быстрее начнется игра. Бехруз, когда состоится игра? Harakat qilamiz, akajonlar. Qariyb ay final. Inshaalloh, inshaalloh, qarib deysiz. Ro'yxat paga уже buromadan sar mekuna, akajon. Assalomu alaykum, ro'yxat paga buromadan sar mekuna, betashvish. Шумо фақат Телеграмда обуна шавед. Касе ки Телеграмда обуна шудагӣ неста, илтимос, обуна шавед, рӯйхат ай пага буромадан мегира, қисм ба қисм мебурояд. Лайкҳоро наким, илтимос, бизанед. Илтимос, акалар, лайкni босamiz. Ertaga уже ro'yxat chiqadi. Har списка списка chiqadi. Har Qismga 5000, 5000 chiqadi, akalar. Xudo xohlasa, hammasini Telegramga chiqaramiz. Kim Telegramga, aytaman, obuna bo'ladi, yana bonus bilet sizga, akalar. Laykni bosamiz, iltimos. Ссылка si yo'q bo'lsa sizga, Telegram ссылка si sizga WhatsAppga yozasiz, Telegram ссылка sini jo'natamiz, kirib obuna bo'lasiz. O'yin, xudo xohlasa, shu ro'yxatlarni chiqaramiz, keyin o'yinni kunini qo'yamiz bemalol. Behruz или когда, xo'sh, получил билет на матч я, xudo xohlasa, inshaalloh, получает, получаете. Telegram через WhatsApp partov. Ki? Behruz TJ Instagramda. Bilmiyorum. Давай смс ка. Ҳамун дар личка ш будро, як бор бинавис. Нависам. Хусурбачимай? О, Дар кадомай? Behruz TJ. Да, да. Кадома? Yes. Хоб, ози, ози, ози. Ай, дигаш дуромада нависти? Намес. Бачаҳко, иҷа як тара зиқ намешин. Апаша гирифта будум, гашта сар додум, гапои безеб навистай, ҳамаро чор некардам. Зиқ намешин, илтимос мекунем, бачаҳко. Касе гап дора, ҳеҷ када бинависед. Ман одамхӯр нестам, ман, бародари азиз, ҳам хел нест. Ман одди шумо борин одамам. Касе гап дора, ҳеҷ када бинависем. Хай, медонам, ваё кияна, не ки хушона нишон наметиҳанд, мардак хуша нишон метиҳанд. Аки ман имина гуфта наметавонам, ки э, бача, ту будӣ дар амҷа, ту навистӣ, гуфта наметавонам. Ҳамин сабаб, шербачаку, мардак меояд, хеле мебурои, хатима гап мезанад. Касе гап доред, марҳамат, акаҷоно. Недовольный бошен, дар личка бинависен, пеши биёен. Шаҳри Бухтарда ма ҳеҷ ҷо нагирифтам. Бозиём дар пеши мардум мегзарад. Бозиёи ма, шербачако, дар таги ягон чи намегзарад, ба ҷои намегзаронам. Шербачако, чӣ гуфтани ма, ки дигаруда кор надорам, дар навси ягон кас расидан нестам. Бозиёи ма пеши мардум намегзарад. Марҳамат, биёем, иштирок кунем. Хай, хелай мардакша пеши мардумда бозиро мегзаронӣ, не, хеле бовар ки бомба мешавад. Котакон раҳмат. Бурон одамга, бурон гап bo'lsa, menga бурон gapi bo'lsa, marhamat, aka ukalar, или личка ga yozing, или, aka ukalar, keling, meni alimga gapiramiz, biron muammo yo'q. Laykni bosamiz, подписка qilamiz. Xo'sh, xudo xohlasa, final bo'ladi. Shu kompyuterni ko'rdingiz a shu katta kompyuter shu yerda turibdi, katta kompyuter monitori mana buncha. Xudo xohlasa, ro'yxat chiqadi, ko'rasiz. Hammaga omad, xudo qilsaki, Shohjo'dan yutsangiz. Qarang, aka ukalar, любой moshina yutsangiz, akajon, любой moshinani hay olib boramiz, topshiramiz, haydab yurasiz. O'zbekistonga, Tojikistonga farqi yo'q, haydab yurasiz. Pul kerak bo'lsa, keyin aytasiz, biron klient topaman или o'zim, xohlasangiz, o'zim sotib olaman, narx to'g'ri kelsa, bemalol, любой время. Biron moshinam, meni moshinam birontasi yomon emas, birontasi ko'hna emas, birontasi buzuq emaski, men отказ qilib, ha, pulini bermayman или men sota olmayman, unaqa gap yo'q. Xohlasangiz, o'zim sota olaman, xohlasangiz, birontaga sotasiz, xohlasangiz, pul olasiz, farqi yo'q, akalar. Faqat sizga omad. WhatsApp da, Telegram da, Instagram parto. Telegramga qo'shdim. Xo'p, akajonlar, qarang, aka ukalar, kim uchta bilet hozir oladi, shu bugundan keyin da, hozir kim yangi uchta oladi, shu efirdan начинать qildimku, уже qaysi soat, soat nechi, aka ukalar? Soat xo'p, 20:20ga, 22ga efirda начать qildim. Shu 20:20 minutdan beri kim bilet oladi, uchta biletga birta bepul o'yindan beramiz подарка, beshta biletga ikkita bilet beramiz qo'shib, aka ukalar. 10ta olsa, birta shu o'yindan qo'shib beramiz, 11ta bo'ladi. Yana beshta bepul o'yindan qo'shib beramizki, taqdiringga bo'lsa, aka ukalar, 5 kundan keyin bo'ladi, 2 kundan keyin bo'ladi, moshina yutasiz, bepul moshina yutasiz. Nima uchunki, siz поддержка qilasiz. Kim aytadiki, Behruz bepul moshina bermaydi, bu hammasi hay, bu hammasi biron narsa desa, aka ukalar, qarang, men bir kunga Instagramga 1000 dollar, 500 dollar, 1500 dollar bir kunga men Instagramga beraman. Xohlasangiz, men chekni ko'rsataman. Bir kunga men reklamaga, targeting uchun pul beraman, aka ukalar. Siz Telegramga obuna bo'lasiz, bu reklama bo'ladi menga. Telegramga obuna bo'lasiz, meni yo'qotmaysiz. Burun WhatsApp blok bo'lsa, Telegram bilan meni topasiz. Fikr qilmaysizki, men мошенник manda. Agar Telegram, WhatsApp blok bo'lsa, keyin fikr qilasiz: "Ey, Beruz мошенник". Shu uchun, aka ukalar, Telegramga obuna bo'lasiz. Nima bo'lsa, Telegramda meni topasiz. Shu uchun meni aktivim четкий bo'ladi. Sizga shu Telegramga, Instagramga pul bermayman, sizga beraman. Shu Telegramni siz ko'p qiling, hammangiz ko'p ko'p qiling, Xudo xohlasa, ha, shu pul, Instagramni pulini sizga beraman. Har kun agar 1000, shu 10 000 ta odam Telegramga kelsa, har kun men розыгрыш qilaman shu 20 000 so'm, 2000 dollar, 1000 dollar, har kun shunaqa qilaman, akalar. Men отвечать qilaman слово. Men вот videomni oling, hamma aka ukalar tarqating любой joyga. Shu bir kunga 10 000 odam Telegramga kelsa, 10 000 so'm, 20 000 so'm просто розыгрыш qilaman sizlarga, просто bepul. Shu odamlar, odam kim obuna bo'ladi, o'shalarga. Shu uchun, aka ukalar, men просто qilmayman. Siz mehnat qilib obuna bo'lasiz, bilet olasiz, men bepul beraman. Instagramga bermayman, sizga beryaptiman, aka ukalar, bemalol. Shu chin kim kelsa, mana nima, проверка qilsa, любой время biletlarimizni tekshirsa, meni tekshirsa, o'yinimni tekshirsa, любой joydan, любой joydan. O'tgan o'yinimizga hamma biladiki, O'zbekistondan odamlar kelib tekshirib ketdi o'yinimni. O'yin yurtda odamlarni allaga aytdi, yana kelib tekshirdi o'yinni, o'zi chiqib, hammasini tekshirib, bilet olib, hammasini tekshirdi O'zbekistondan, aka ukalar. Tojikistondan ko'p odamlar keldi. Xo'p, Tojikistondan почти где-то 1,5 ming odam keldi, bilmayman, shu kirib chiqib, keyin odamlar hammasi keladi-ku. Qachon men olganman ay o'yin qayda bo'ladi? Xudo xohlasa, aka ukalar, kim bilet olgandi, Xudo xohlasa, ro'yxatlari chiqadi Telegram kanalimizga обязательно. Bemalol siz, aka ukalar, tomosha qilasiz. Keyin nima yutsangiz, akajon, обязательно Telegramga ro'yxat chiqadi. Shu uchun, aka ukalar, men harakat qilyapman sizni yo'qotmay. Siz ham harakat qiling, aka ukalar, Telegramga obuna bo'ling, meni подводить qilmanglar, aka ukalar. Shu Telegramga obuna bo'lding, любой время meni topasiz, akajonlar, iltimos qilaman. WhatsApp blok bo'lsa, через Telegram meni topasiz. Shu uchun, akajon, iltimos qilaman, hammangizga iltimos qilaman. Kim особенно bilet oladi, Telegramga obuna bo'lsa. Nima, men aytyapmanki, kim bilet oladi, o'sha Telegramga obuna bo'lsa. Nima uchunki, siz meni topa olsangiz, yo'qotmasang meni, любой время WhatsApp blok bo'lsa, Telegramga kirasiz. Kanal удалить bo'lsa, Telegramga kirasiz. Shu uchun like deb bosamiz, поддержка qilamiz. Hammangizga omad, kattakon rahmat. O'zbekiston olg'a, Tojikiston ba pesh. Bardori azim, assalomu alaykum. Iltimos мекунам, Telegram kanalda obuna shaving. Boya burga gap mezanam. Bozi mini, marhamat, kasaki kim bozi o'yin, mini o'yinga ishtirok qilgan xohlasa, aytsa, WhatsAppda jo'natamiz. Mini o'yin har kecha bo'ladi. Har kecha mini o'yin ukam o'tkazadi. Har kecha bo'ladi shu 500 ta, 400 ta, 1000 ta shunaqa bilet bo'ladi. Bir kun xohlasangiz, pul, moshin qo'yamiz, shunaqa bo'ladi. Xohlasangiz aytingiz, mana WhatsAppda jo'nataman hozir sizga mini o'yinni. Я bor bozi minira повтор повтор giring ay Instagramda, YouTube'da. Hozir, aka ukalar, mini o'yinni WhatsAppni jo'natamiz sizga. Keyin через WhatsApp kanalga kirasiz. Ya'ni reklama hali uramiz mini o'yindan ham. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hozir mini o'yin. Mini o'yin har kecha bo'ladi, aka ukalar. Har kecha shu o'yin o'tadi, ro'yxat chiqadi. Pullaringizni kim yutadi, jo'natadi. Shu o'yin o'tadi, aka ukalar. Прямой efirga kapsul bo'ladi. Прямой efirga hamma biletlarni ochib ko'rsatamizki, mana sizniki, mana sizga, hammasi lototronni ichiga bor deb aytamiz. Shunaqa o'yin bo'ladi. Bardorajon, har бега бозӣ мешавад, ҳар бозӣ мини. Ана бозии минидам ҳама хелай. Касе ки ай бозии мини билет мехара, ай бозиам подарка тон метиҳем. Панҷта мехарем, якта подарка, 10 та мехарем, дута подарка. Ҳам хеле шидан мегар, каҷон, бозии миниам ҳама хел мешава. Ана shu mini o'yin ham shunaqa. Kim mini o'yindan ham bilet oladi, shu o'yinimizdan ham bilet beramiz. Подарка просто. Xo'sh, деньги, когда же получу билет? А, кто отправил деньги, kim отправил qildi pulda, chekni WhatsAppga jo'natdi, sabr qilsa, 24 soat ichida biletingiz keladi обязательно. Iltimos qilaman, aka ukalar, shu WhatsAppga отправить qilding chekni, ikki точка bo'lsa, shu bir kunni ichiga ikki точка bo'lsa, sabr qiling, обязательно javobni olasiz. Agar bir kunni ichiga bir точка tursa, WhatsApp Значит, WhatsApp blok bo'lgan, ishlamaydi, boshqa WhatsAppni oling. Ana hozir WhatsAppni отправить qildik sizga. Oxiri 56 58, o'shaga yozing, mini o'yinni ma'lumoti olasiz. Прямой WhatsAppga yozasiz, mini o'yinni ma'lumoti olasiz. Kim xohlasa, marhamat, akajon. Xo'sh, soat nechiga bo'ladi? Mini o'yin har kecha bo'ladi, akalar. Shu ertadan уже bo'ladi. Shu kecha biletlarni отправить qilamiz, уже начинать qilamiz, erta yana video chiqaramiz, keyin har kecha, har kecha прямой efir, прямой efirga o'yin o'tkazadi. O'sha xohlasangiz, прямой efirga pullarni jo'natamiz. Ana u o'yinga ukam nima qiladi, efir qiladi bemalol. Салому алайкум, салому алайкум, бародариҷон, ҳазор раҳмат барои дастгирӣ, катакон раҳмат, марҳамат, лайкni bosamiz, поддержка qilamiz, kattakon hammangizga rahmat. Qarang, bepul o'yin, bepul o'yin nima, qanaqa o'yinda? Telegramga obuna bo'lasiz, bilet olasiz. Bu o'yindan, bepul o'yinimizdan bilet beramiz. Ikkita shans bo'ladi sizga, akalar. Ikkita shans, ikkita shans. Meni поддержка qilasiz, sizga ikkita shans. Bu mini bepul o'yinimizdan moshina yutasiz, pul yutasiz, o'yin o'tadi. Yana shu biletlaringiz, bilasizki, hammasi bu katta o'yinga ishtirok qiladi. Ikkita shans, akalar. Shu uchun har 10 000 подписчик keladi Telegramga, birta birta moshin, yana pullar qo'shib, biron telefon, biron narsa qo'shib, sizga o'yin, bepul o'yin o'tkazamiz. Shu uchun поддержка qilamiz. Men risk qilyaptiman, men harakat qilyaptiman siz uchun, siz ham harakat qiling, поддержка qiling. O'zbekiston olg'a, Tojikiston pesh. Bardorajon, iltimos, harakat qiling, dastgirlik qiling. Man ham harakat qilsam baribir shumi, shumi ham harakat qiling. O'zi aka, asosiy o'yin qachon? Xudo xohlasa, katta o'yin harakat qilaman. Shu ertadan уже Telegram kanalga ro'yxat chiqaramiz, ro'yxatda. Xudo xohlasa, inshaallohki, finalni ham qo'yamiz. Bemalol bilet olinglar. To'rtta Neta GT, to'rtta Neta GT bo'ladi shu o'yinga. Yana kvartira, moshinlar, pullar kimga nasib qilsa, osh halollik bo'ladi. Nomer WhatsApp. WhatsApp вот Telegram mini o'yinga WhatsAppda отправить qilyapman. Olinglar WhatsApp, mana 940 37 56 18. Узбекский WhatsAppimiz, yozasiz. Farqi yo'q, Tojikistondan yozasiz, O'zbekistondan yozasiz, farqi yo'q. Yozing. Dushanbe City kerakdi, Uzkarta kerakdi, отправить qilamiz sizga. Bemalol, akalar. Hammangizga omad. Xo'p. Behruz TJ bomba. Xuram Sulton apajonim, kattakon rahmat. Minnatdorman, minnatdorman. Inshaalloh, поддержка qilasiz siz bizni. Kattakon rahmat. Здравствуйте. Когда будет опубликован, сколько опубликован список в Telegram? Assalomu alaykum, Doniyor edi. Ertadan уже boshlaymiz. Ertadan уже boshlaymiz ro'yxatni chiqarishni WhatsApp kanalimizga. Ertadan уже. Shu uchun obuna bo'ling, поддержка qiling, laykni bosamiz. Assalomu alaykum. Katta o'yin bilet olsa bo'ladimi? Ha, assalomu alaykum. Kim katta o'yindan bilet oladi? Bilet yana bepul o'yinimizdan ishlaydi, играть qiladi, o'ynaydi. Shuni qanaqa o'ynaydi? Bir uchta olasiz, shu birta, ikkita olsangiz, shu o'yinga katta o'yinga ishtirok qiladi. Uchtadan nari olsangiz, uchta olasiz, birta bepul o'yindan подарка beramiz. Beshta olsangiz, ikkita bepul o'yindan подарка beramiz. 10 ta olsangiz, beshta bepul o'yinimizdan подарка beramiz. Shans ko'p bo'ladi, aka-ukalar, bepul o'yinimizdan. Shu shou joiza birta nima bo'ladi, bepul o'yinga birta Opel или Matiz bo'ladi, aka-ukalar. Ha, shu 2,5 ming dollar свободно sotasiz. 2,5 ming dollarga свободно sotasiz. Kim beradi buni, aka? Bepul, просто Telegramga obuna bo'lasiz, siz olasiz. Telegram shu 10 500 ta odam obuna bo'lgan. Shu 10 500 qancha odam obuna bo'lgan Telegram kanalimizga. Просто yana новый odamlar obuna bo'lsa или siz obuna bo'lgan, obuna bo'lgan odam ham bilet olsa, o'sha biletlari o'ynaydi, farqi yo'q ular. Shu новый bilet olsa kim? Shu uchun, aka-ukalar, bepul ham agar o'yin o'tkazmasam, все равно siz obuna bo'lasiz. Ro'yxatni ko'rish, это xo'sh, ro'yxat g'oliblari ko'ray deb obuna bo'lasiz. Shu uchun, aka-ukalar, men shu siz obuna bo'lasiz, shu uchun men sizga moshin bepul beraman. Mana WhatsApp, Instagramga ham Marhamat, yozdi. Mana, Instagram Behruz TJ Mini, Instagramda Behruz нижний тире TJ нижний тире Mini, Instagramga shunaqa bu. Aka ukalar, laykni bosam. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum salom, Umirbek akajonim, assalomu alaykum. Alloh panohiga saqlasin sizlarni. Kattakon rahmat, minnatdorman, aka ukalar. Yana bir gap bor, akajonlar: kim xayr deb olsa, meni o'yinimdan xayr deb olsa, kim yuragi yomon, yuragi yomon fikr qilib oladi, iltimos, aka ukalar, unaqa odamlar mendan olmasa. Yuraging yomon bo'lsa, hech vaqt yutmaysiz, aka ukalar, iltimos qilaman, olmanglar, kim shunaqa yuragi bo'lsa. Behruz TJ, известни, как у меня вопросов, ответьте мне. Assalomu alaykum, Umidjon. Kim savoli лично, ya'ni bo'lsa, WhatsApp или WhatsAppga, или Instagramga yozing, savol beramiz. Ha, это настоящий игра. Kattakon rahmat, opajonim, kattakon rahmat. Xurram Sulton opajonim, поддержка qilasiz inshaalloh, kattakon rahmat. Xo'p, поддержка damiz. Kattakon rahmat, Mih, rahmat. O'yin qachon? Xudo xohlasa, inshaallohki, harakat qilaman. Dilnoza opajonim, sizga ham omad, omad, hammangizga omad. Farangiz opajonim, o'yin qachon bo'ladi? Inshaalloh, Xudo xohlasa, Farhodjon harakat qilyapti mana, akajonlar. Taxo o'yini qachon bo'ladi? Taxo o'yini ham, Xudo xohlasa, bo'ladi, bemalol hammasi bo'ladi. Любой o'yin men qo'yaman, hammasini o'tkazaman. Просто отдельно bu o'yin, u отдельно o'yin, yana o'yin bo'ladi, u отдельно. Hammasi отдельно, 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 отдельно. Ведущий miz bor, отдельно. Kim xohlasa, qaysi bizdan bilet olsangiz bo'ladi. Mendan olasiz, Otabek akadan olasiz, yana bitta ведущий m bor. Undan ham olasiz. Hammasiga, o'yinlarga men javob beraman. Документальный, налог, hammasini men topshiraman. Faqat ведущий, ведущий hammasi отдельно, отдельно, kim qaysi ведущий dan bilet olsa. Shu uchun, aka ukalar, laykni bosamiz, поддержка qilamiz. Man bovarim, hay, man meboram. Inshaalloh, inshaalloh, Dilnoza opajonim, inshaalloh. Men tushunmading, a? Assalomu alaykum. Akalar, hozir kim mini o'yindan xohlasa, o'ynasa, marhamat, WhatsAppda yozganmiz. Yana или xohlasangiz, личка ga yozing, mini o'yindan inshaalloh ma'lumot olasiz. Xo'sh, yana katta hozir xushxabar bo'ladi bo'lgan. Kim shu o'yinimizdan uchtadan ko'p olsa, uchta olsa, birta bepul o'yinimizdan подарка beramiz, bilet. Beshta olsa, ikkita bilet qo'shib beramiz. Xo'sh, 10 ta olsa, beshta bilet. Qarang, aka ukalar, shunaqa o'yin biron joyga bo'lgan. Просто siz uchun men har shuncha fikr qildim. Чем Instagramga men pul beraman, sizga beray, u menga yaxshi. Siz довольный bo'lasiz. Instagram pul olmaydi, siz olasiz, siz yana поддержка qilasiz. Shu uchun, aka ukalar, men shu fikrni qilib, kim shu o'yindan bilet oladi, uchta oladi, yana bepul o'yinimizdan birta подарка beramiz. Beshta bo'lsa, ikkita beramiz, 10 ta bo'lsa, beshta qo'shib beramiz, beshta. Yana aytaman, aka ukalar, men har kun Instagramga pul beraman targeting uchun, siz bilasiz. Hozir hamma targeting bo'lgan. Targeting urasiz, pul berasiz, har kecha, har kun pul снимать qiladi. Bu kanaldan 100 dollar, bu kanaldan 500 dollar, bu kanaldan 1000 dollar, shunaqa har kun снимать qiladi. Shu uchun, aka ukalar, shu uchun shu pullarni Instagramga bermay, shu pullarni osta osta kam qilib, kam qilib, kam qilib, Instagramga kam reklama qilib, sizga shuni pulini beray, yaxshi emasda, aka ukalar. Siz ham довольный bo'lasiz, men ham довольный bo'laman, siz ham har kun yutasiz. Shu uchun, aka ukalar, yana bepul o'yin ham qo'yamiz. Просто kommentariy, siz kirasizku YouTubega. Bu faqat YouTubega bo'ladi, aka. Kim Instagramga shu tushunsa, ana bepul o'yin nima bo'ladi o'yin? Instagramdan YouTube kirasiz, yozasiz Behruz TG Bapesh или любой narsa, Behruz, assalomu alaykum, любой narsa yozasiz, men ko'zimni qisib tutaman. Kimni tutsam, 500 rublni, 1000 rublni, 200 rublni, shunaqa shunaqa taylab yuraman har kun, har efirga. Shunaqa ham bo'ladi, aka ukalar, bepul o'yin. Shu uchun siz поддержка qiling, чтобы efirga minimum 200, 400, 500 odam kirasiz, kiradi. Shunaqa bo'lsa, четкий bo'ladi. Telegramga обязательно bo'lamiz, obuna bo'lamiz. Kim bilet olganda, обязательно. Bu faqat bilet olganlar uchun Telegram kanalimiz. Kim просто xohlaydiki, халява pul olsa, u shu клиент bo'lmasa, unaqa bizga yo'q. Просто unaqa faqat nima bo'ladi. Kim поддержка qiladi, layk bosadi, kommentariy yozadi, ularga bir tomosha qo'yganmiz. Keyin layk bosadi, kommentariy yozadi. Shu aytdimku, ko'zimni qisib Kommentariy tutaman, pul beraman, shunaqa o'yin bo'ladi, tamom. Bu bilet bepul bo'lmaydi. Kim bilet oladi, bilet qo'shib beramiz, u bepul o'yinimizga ishtirok qiladi, gap yo'q. Kattakon rahmat hammangizga. Behruz aka, ishlaringizga omad. Kattakon rahmat sizga ham, aka. Harakat qilamiz mana, marhamat. Shu shuni ham agar qilmasam, siz bilet olasiz, по-любому siz olasiz. Moshin yutish, nima uchish yutish, pul yutish uchun, xona yutish uchun olasiz. Просто Telegramga men xohladimki, Telegramga siz obuna bo'linglar, чтобы meni yo'qotmanglar, men ham sizni yo'qotmay. Shu uchun, aka ukalar Akbar aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Hammaga kattakon rahmat, hammatondan rahmat kalom, bardorai азиз, mana hammatondan hazur rahmat, hammangizga katta rahmat. Men shuncha xursandman. Qarang, aka ukalar, ana men уже o'zim nima deydi, raisman, o'zim shu shirkatni kattasiman, shu o'zimni boshqa his qilaman. Nima, shuni hammasi sizga rahmat, aka ukalar. Любой xil moshina haydayman, любой xil moshinga yuraman, любой xil moshina o'yinga qo'yib, to o'yingacha, o'yin o'tgancha men haydayman. Hammasi shu Olloh xohlaydi, shu ish bo'ladi. Olloh xohlaydi, siz поддержка qilasiz, men shu ishlarni qilib yuraman, aka ukalar. Kattakon rahmat, men довольный man. Men biron marta, aka ukalar, aytganim yo'qki, ha, men o'zim qildim, подписчик lar qilmadi, odamlar поддержка qilmadi, o'zim qildim, unaqa gap aytganim yo'q и aytmayman. Shu подписчик larim, aka ukalarim помогать qiladi shu ishlarni. Inshaalloh, xudo xohlasa, shu katta kattachilik qilib, kattachilik odamlarni aliga o'zim o'zimga shuni faxr qilib mashinalarni haydayman. Anavi kattachilik qilmayman odamlarni aliga, shu mashinalarni просто qiziq qilib haydayman. Keyin siz yutasiz, siz yana haydaysiz, aka ukalar. Kattakon hammangizga rahmat, поддержка. O'zbekiston olg'a, Tojikiston ba pesh. Hammangizga katta rahmat. Hozir Qozog'iston ham olyapti bolalar, reklama Qozog'iston ham bo'ladi, xudo xohlasa, inshaallohki. Поддержка qiling Rossiyadan, ho'p, Turkmanistondan, Turkiyadan, ho'p, Erondan, ho'p, yana Yevropadan olyapti bolalar. Hamma kattakon rahmat, hammangizga rahmat. Siz поддержка qilasiz, siz reklama qilasiz, siz поделиться qilasiz, WhatsApplarga поделиться qilasiz. Kattakon rahmat. Yana, aka ukalar, kim xohlaydi, любой meni videomni olib kanalga taylasa, o'zi kanaliga taylasa, любой время men ijozat berganman. Men blok ham qilmayman, жалоба ham jo'natmayman. Xohlasangiz, kim xohlasa, ya'ni подписчик kelsa kanaliga или biron aktivi katta bo'lsa kanali, любой videoni olib kanalga taylasa, men ijozat beraman, aka ukalar. Faqat, aka ukalar, o'zlaringni kartani qo'ymanglar o'sha videoga, tamom. O'zingni kartani qo'ysangiz, bu мошенничество bo'ladi. Shu uchun любой odam любой xil videomni olsa, shu efirda oladi, farqi yo'q, любой ni kanaliga taylasa, ijozat berganman. Yana kimni videolari million olsa, yana подарка ham beraman. Shu mabodo video taylaysiz kanalingizga, сразу reytingga chiqadi, million oladi, o'sha odamlarga ham biron подарка inshaalloh beramiz. Telefonni, televizorni, холодильник ni, biron konditsionerni, biron narsa подарка beramiz, xudo xohlasa. Katta обещать qilmayman, kuchim yetgancha подарка qilaman. Kimni videosi shu meni videomni olib kanalga taylasa, просмотр ko'p bo'lsa, ссылка sini menga jo'natadi, mana men tayladim, просмотр ko'p bo'ldi deb, men shu подарка qilaman. Biz doimo поддержка damiz. Kattakon rahmat, Atajonov Javohirjon, kattakon rahmat, akajonim, kattakon rahmat, minnatdorman, minnatdorman, kattakon rahmat. Qanday qilib yutish bo'ladi? Xudo xohlasa, akalar, xudo xohlasa, hammasi bo'ladi. Shu taqdiringga bo'lsa, inshaalloh yutasiz. Faqat chekni WhatsAppga jo'natasiz, biz sizga bilet jo'natamiz. Taqdiringga nima bo'lsa, aka ukalar, men обещать qilmayman, именно siz yutasiz, bu yutadi, aka ukalar. Bir mashinani 1000 odam, 2000 odam pul taylaydi, keyin bittasi yutadi. Bu na taqdir, nasib, akalar. Bu ham bir сбор da, akalar. Hammasi сбор qiladi, bir odam yutadi, xursand bo'ladi. Iltimos, kim yutsa, siz ham xursand bo'ling, inshaalloh. Assalomu alaykum. Mini o'yin WhatsAppini mana Behruz TG mini отправить qilyapti. Harakat qilamiz, поддержка qilamiz. Xo'p, soat nechida boshlanadi? Soat, aka ukalar, soat ertaga mini o'yin ertaga bo'ladi. Harakat qiling, kim oladi, olsa mini o'yindan. Xo'sh, yana hali nima qilaman? Shu Targeting o'sha mini o'yinga ham qo'yaman, hamma xabardor bo'ladi, hamma bilet oladi. Может, bilet ham o'tmaydi. Просто hozir kim xohlasa so'radi, odamlar so'radi menga, mini o'yin qachon bo'ladi, har kuni o'yin qachon bo'ladi deb meni so'radida. Shu uchun men efirga aytyapmanki, kim xohlasa, marhamat, mini o'yinga ishtirok qilsa. Nima uchunki, hozir mana men bir reklama qilaman mini o'yinga, shuni odamlar bilet oladi, bilet, может, o'tmaydi sizga, har kun bo'ladi. Hay, bugunga успеть qilmading, ertasiga olasiz, ertasiga успеть qilmading, yana biron boshqa kunga olasiz. Shunaqada har kun bo'ladi. U bileti ko'p ham emas, shu 400 ta bilet bo'ladi, может, 500 ta, 1000 ta, har kun har xil bo'ladi. Agar bilet ko'p bo'lsa, moshina qo'yamiz shu o'sha kun. Agar bilet kam bo'lsa, 400 ta, 500 ta, unga pul bo'ladi. Hozir shu 400 odamga 40 odam, 50 odam, 100 odam yutadi, shans ko'pda yutadi. Siz shu yigirma qancha, 32 000 jo'natasiz, o'shaga yutasiz, самый kami 130 000 bo'ladi. Keyin 3,5 million, 5 million, 2 million, 1 200 000, shunaqa prizlar borda. Xo'sh, mini o'yinga keyin bilet ko'p bo'lsa, 1000 ta qo'yadi, moshin bo'ladi keyin, shunaqada. WhatsApp mini o'yin, ina WhatsApp mini o'yinni qo'yibdi mana, akajonlar, bolalar abdurab qilibdi. Salom alaykum, salom alaykum, aka ukalar, salom alaykum, бародари азима. Ҳазор раҳмат, бародарски лайкора мезанем, ҳаматона раҳмат калон. Илтимос, лайкора бизанем, шербачаку. Худо нигаҳбони ҳамат боша. Мардуми Тоҷикистон, мардуми Ӯзбекистон, зинда бошен. Апаи Умедаҷон, ҳазор раҳмати калон. Апаи, амҷа бирта апамиз бор, Гузал, Гузал апаҷон, Гузал, соғ bo'ling, kattakon rahmat поддержка uchun. Xudo xohlasa, apamizga bitta telefon обещать qilganman поддержка uchun. Apam nimadan ekan, Xo'janni, o'sha Xo'janni, nima degan, Sug'd viloyatida bitta telefon обещать qilganman. Обязательно shu 1-2 kundan, xudo xohlasa, harakat qilaman. Xo'jand borolmayman, inshaallohki, biron bozorga boradi o'zi, biron bir telefon aytaman, o'shani narx qilib, men pulini jo'nataman, o'sha yerdan o'sha telefonni olib, inshaallohki, nima qiladi, mendan подарка, layk, поддержка ko'p qildi o'tgan o'yinimizga, shu uchun apamizga telefon, inshaallohki, подарка aytganman. Kimga aytdim, o'sha odamlarga beraman bemalol, aka ukalar. Apamiz ham, inshaallohki, bemalol oladi. Обещать qildim, o'sha ishni qilaman. O'yin qachon? Xudo xohlasa, o'yinni qo'yay, xabar beraman sizga. Hozir ertaga уже ro'yxat chiqadi, ertaga уже ro'yxat chiqadi. Mana hozir monitorimiz, mana katta monitor turibdi, 1 metrlik, 1,5 metr, 1 metr monitor turibdi. Hammasi ro'yxat chiqadi, bemalol. Biz doimo поддержка damiz. Kattakon rahmat, kattakon rahmat. Allohga oson, menga ham nasib qilsin, inshaalloh. Behruz aka, ishlaringizga omad. Kattakon rahmat, Anvarjon. Inshaalloh, xudo o'zi, xudo xohlasa, hammasi bo'ladi, aka ukalar. Faqat, iltimos, xayr deb olinglar. Приходите без дня, tushunmadim, sog' bo'ling. Voy, bu хорошо, mashalloh, ajoyib, ishlaringizda barakatlar bo'lsin. Sog' bo'ling, Zolushka opajonim, sog' bo'ling. Kattakon rahmat. Kechirasiz, kimni SMSini пропускать qildim, kechirasiz, aka ukalar. Bitta bundan, bitta bundan, bitta bundan, bitta undan SMS o'qibdiman, aka ukalar. Shtat qilyaptiman. To'rtta kanaldan efir qilyapman. Shu uchun, aka ukalar, пропускать qilsam, kechirasiz. Birinchi kechirim so'rayman. Yana ma'lumot berish kerak, yana SMS qo'shish, o'qish kerak. Xo'p, bu telefonlar pastga turibdi. WhatsApp mini o'yin ana jo'nabdi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Xo'p, брат, пожалуйста, остановись. Sog' bo'ling, брат. Сколько времени займет игра? Игра harakat qilamiz, tezroq bo'lsa. Harakat qilamiz. Xo'p, hammaga kattakon rahmat. Kattakon rahmat sizga ham. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aka ukalar, nima borku, nima deydi? Siz nima отправить qilasiz, men принимать qilaman-ku, o'shani hozir принимать qila olmayman. Nima uchunki, to'rtta kanaldan efir qilyapman. Shu ham hozir успеть qilmabdiman SMSlarga javob berib. Keyin отдельно kanalga efir qilib, sizlarni qo'shib, inshaalloh, sizlar bilan video gapirib, xudo xohlasa, mashinalarni ko'rsatib, inshaallohki, efir qilaman. Bemalol, aka ukalar, запрос yuborasiz, запрос ni o'zim men qabul qila olmayman, kechirasiz. To'rtta kanaldan efir qilyapman, успеть qilmayman. Bardarojon, ҳазор раҳмат кунам бародарсире. Запрос рӯй кардастем, ман успеть намекунам, смсро хондан успеть накардастам. Бар ин сабаб ана запрос тона, худо хоҳа, иншоалло, ягон отдельно эфир мекунем, мошинаро нишон дода, запрос тона қабул мекунем. Лайкҳоро шумо бизанед, мангам насиб қилсин, иншолло, иншолло. Закирова апаҷонум, соғ bo'lin, ҳамага насиб qilsin. Qaysi o'yin bu hozir, aka ukalar? Kim xohlasa, mini o'yinga ishtirok qilsa, mini o'yinga WhatsAppini jo'natyapman, yozyapmiz, mini WhatsApp, mini o'yin deb WhatsAppini jo'natamiz. Shu ekranni, ekranga chiqyapti. Ana, kim xohlasa, kiring, ishtirok qiling. Har kecha o'yin bo'ladi, har kecha shuni efir qilamiz, efirga o'yin o'tadi. Pul kim yutadi, joyiga beramiz, kim yutmaydi, SMS shu qolgan biletlarni hammasini ochib ko'rsatamizki, на самом деле sizni biletlaringiz на самом деле bera bor, shu lototronga bor turibdi deb nima qilamiz. Assalomu alaykum, aka. Ай, бози хотун пешравӣ хоҳонам, ака. И бози чанд сомона ҳа? Салому алайкум, ака Ҳакимзода, зинда бошен, акаҷоно. Бозӣ ҳози ман рафтест, акаҷон, бозӣ 8 сомона, ай 10 дона як дона подарка. Ҳозир бозӣ бепул байни ҳамида сар дорам, ки касе ки айн бозии бепул ҳозир билет мехара, айн бозӣ билет мехара, ай бозӣ бепул бо билет подарка метим тона. Бози бепул фақат якта Опел, баъд як 10-та, 20-та дига бо конвертои пулӣ, телефонам хеле мешавад, тамом. Ҳама қадар зур мераса, барои ҳама хеле чен зур мерасаги шумода кардасам. Ака gola yana aytib o'tamanki, shu o'yinga men bepul o'yinimizda birta Opel или Matiz, yana 10 ta, yana 20 ta konvertlar bo'ladi, bironta telefon, biron konvertlar, pullar bo'ladi. Ko'p обещать qilmayman, shu до 20 prizgacha обещать qilaman. Самый katta priz shu ana nima bo'ladi, katta prizimiz shu moshin bo'ladi bepul o'yinimizda. Shuncha kuchim yetadi, hozirgacha shuncha qilaman. Xudo xohlasa, yana поддержка qiling, чтобы reklamaga men Instagramga ko'p pul bermay, o'sha pulni sizga beray. Обещать qilaman, siz shu kanalga odam ko'p kirsa, yana pullar ko'p bo'ladi, sizga подарка lar ko'p bo'ladi. Xo'sh, bu haqiqiy haqiqatmi? Albatta haqiqat, akalar. Kim xohlasa, kelib o'yinga ishtirok qilsa, kim xohlasa, bizni ko'rsa, kim xohlasa. Mana man O'zbekiston boraman, Qozog'iston, Rossiya, любой joy boraman, akalar. Shu Tojikistonga yuribdiman, любой joyga. Agar men o'yinimiz haqqi bo'lmaydi, dokumentim bo'lmaydi, akalar, meni biron joyga siz ko'rmaydik. Siz biron joyga shu men yurolmaydim. Shu borku odamlarki, без документ, налог ni topshirmaydi, odamlarni aliga o'yinni o'tkazmaydi, тихо joyga o'tkazaydi, shu налог ga pul to'lov qilmaydi, dokumentlari yo'q, shunaqa odamlar bor. Ana men unaqa emasman. Men harakat qilaman вовремя налог ni topshiray. Ha, burun bo'ladiki, burun время bo'ladiki, o'sha soat pul bo'lmaydi, biron narsa bo'lib, mumkin biron soat, biron kun налог ni nima qilamiz, опоздать qilamiz. Unda bo'lsa, harakat qilaman, вовремя налог, dokumentlarni вовремя четко qilay. Kim yutadi, kim moshin yutadi, pul yutadi, zabon xatlarni olay, hammasini четко qilib, чтобы любой время, любой narsa bo'lsa, mana hammasi четкий, dokumentlarim четкий, prizlarni topshirganman, hamma rozi. Shu uchun, aka ukalar, xohlasangiz, kelib o'yinimizga ishtirok qiling. Men odamlarni aloqaga o'tkazaman. Kim xohlaydi, ishtirok qiladi, любой joydan kelib tekshiringlar, aka ukalar. Любой bloger ham kelsa, o'yinimizga ishtirok qilsa, проверка qilsa, любой xil проверка ga men готов man. Ҳазор rahmat, kalon. Ana, aka ukalar, xudo xohlasa, hozir yana aytib o'tamanki, katta startda, xudo xohlasa, harakat qilaman, shu bir shu ro'yxatlar chiqadiku, shu katta startni, xudo xohlasa, videosini inshaalloh chiqaraman, keyin bomba bo'lib finalni qo'yib o'tkazamiz. Bomba. Sog' bo'ling, sog' bo'ling, do'stom, do'ston, sog' bo'ling. Ha, hammatuna rahmat. O'zbekiston тоже его принимает. Albatta, albatta, hamma joyga inshaalloh. Hozir aytib o'taman yana, hozir 80% biletlarimizni O'zbekiston olibdi, o'zbekistonlik bolalar. Inshaallohki, bu payt может shans bo'lmaydi Tojikistonga ko'p, Tojikistonga shans kam bo'ladi. Xafa bo'lmaysiz, qaysi joydan yutsak, hech kim xafa bo'lmaydi, bo'lmasa. Nima uchunki, qaysi joydan bilet ko'p bo'lsa, o'sha joy yutadi, по-любому yutadi, aka ukalar. Shu uchun harakat qiling. Kim Tojikistondan, O'zbekistondan, Qozog'iston, любой joydan harakat qiling. А может, shu joydan ham biron odam birtasi, birta bileti bor yutadi, может, 100 ta bileti bor yutadi, может, 1000 ta bileti bor yutadi. Qancha olsangiz, ijozat bor, qancha olsangiz, ijozat, faqat pulini чётко jo'nat. Shu 10 tadan birta qo'shib beramiz. Siz 1000 ta olasiz, 2000 ta olasiz, 500 ta olasiz, farqi yo'q, hammasiga shu 10 taga birta qo'shib beramiz. Unaqa emaski, siz ko'p oldingiz, men ko'p подарка beraman, unaqa emas, aka ukalar. Hamma bir xil. 1000 ta olding, значит, 1000 odamsiz. Siz birta olding, значит, siz birta odamsiz shu-da, aka ukalar. Может, 1000 ta odamlik hammasini yutadi, 1000 ta bilet oladi, hamma prizlarni yutadi. А может, 1000 ta bilet oladi, birontasi chiqmaydi, hammasini birta bilet olgan odamlar yutadi. Может, 10 ta oladi, hamma 10 ta, hammasi chiqadi. И bu taqdir, nasib, akajonlar. Xo'p, пусть всем сочувствует удачи, если на то будет воля Божья. Amin, amin. Sog' bo'ling, Hilol opajonim, sog' bo'ling. Final, xudo xohlasa, harakat qilamiz, tezroq qo'yamiz. Final harakat qilib, tez tarmonim, akajonim. Добро пожаловать всем вам, добрый пожаловать всем вам. Спасибо огромное. Kattakon rahmat, hammangizga rahmat, hammatonga rahmat, minnatdorim. Marhamat, bu як бор e'lon мекунам. Акаҷоном, касе ки ай бозии ин бозии калоном, ай ҳамин рӯз исту то 10 000 шудани, то 20 000 шудани телеграма, аллакай телеграм 11 600 шидистай. Мекуне, 11 600 шидай уже. Ма ҳоли ман телеграмда ягон чи бепул надодам. Анак шумо ҳаракат мекунем, 20 000 руш мекунем. 20 000 да як мошин сразу подарка. Бо дальше ҳам рафтан мегирад. 30 000 шуд, бо як мошин подарка. Прямой эфирда, байни мардумда, касе ки, марҳамат, билет мегирад. Ана баъд бозии мини ҳаррӯза мешавад. Касе ки фора иштирок мекунад, ай бозии мини ҳаррӯзадам, касе билет мехарад, ай бозии калон бепул билетон метиҳем. Хуш, ака ukalar, kattakon rahmat. Уже telegram kanalimizga 10 000 почти 600 bo'lganmizda shu efirgacha. 10 000 590 qancha edik. Ana shu 20 000 bo'lamiz сразу, aka ukalar. Bepul o'yinimizni o'tkazamiz, kutib turmaymiz, сразу o'tkazamiz. Yana дальше старт bepul o'yin yana bo'ladi. Shu o'yindan ham yana новый o'yin qo'yamiz, kattaku. Shu katta o'yin ham qo'yaylik, akajon. Дальше shu katta o'yindan ham yana shunaqa bo'ladi. Shu 10 000 odam keladi telegramga, сразу bepul o'yin o'tadi. Yana 10 000 odam keladi, yana shunaqa bepul shunaqa ketaveradi. Shunaqa men обещать qilaman. Shu telegram kanalimizni 100 000 qilaylik. 100 000 bo'lsa, yana katta priz bo'ladi hammaga, inshaalloh. Ana, assalomu alaykum, Behruz TJ bomba, kattakon rahmat. Ro'yxat, xudo xohlasa, inshaallohki, ertaga уже ro'yxat chiqib chiqadi. O'shali уже qism qism chiqaramiz, bemalol ro'yxatni ko'rib, inshaalloh. Yana aytaman, aka ukalar, iltimos qilaman, перепутать qilmanglar. Yana o'sha videoga ham aytib chiqaman, чтобы перепутать qilmanglar. Har ro'yxatga 5000, 5000 chiqadi, чтобы o'sha nomerni перепутать qilmanglar. Bir xil aytadi, ha, meni yo'q biletim, meni ro'yxatga biletim yo'q, deb nima qiladi. Xushro'y ko'ring. Sizniki, например, bir, ikki, uch, to'rt, besh bo'lsa, biron odamniki bir, ikki, uch, to'rt, to'rt, olti bo'lsa, shuni перепутать qilmanglar. O'zini raqamini ko'ring, o'zini raqamini yoniga shunaqa turibdi, значит, sizniki sho'ra bor. Например, to'rtta raqamlik bo'lsa, o'sha sizniki ham biletingiz to'rtta raqamli bo'lsa, ro'yxat to'rtta raqamli chiqdi, значит, sizni biletingiz o'shara bor. Beshta raqamli bo'lsa, o'shara bor. Shu hammasini ko'rasizda. Xo'p, qachon bo'ladi o'zbek bola? Xudo xohlasa, akajonim, harakat qilaman tezroq qo'yay o'yinni. Поддержка qiling siz. Tezroq поддержка qiling, men ham tezroq o'yinni qo'yaman, aka ukalar. Telegram kanaliga обязательно obuna bo'ling. Kimga ссылка si bo'lmasa Telegram kanalida, WhatsAppga yozing, Telegram kanalini sizga jo'nataman. Instagramga ham jo'natamiz, просто Instagram kanalga, aka ukalar, уже ссылка limiti tamom bo'lgan, ссылка jo'natamiz, bo'lmayapti. Ссылка ni qabul qilmayapti. Ссылка sizga отправка qila olmaymiz Telegram kanalidan. Faqat WhatsAppga jo'natasiz, siz yozasiz, biz sizga ссылка jo'natamiz. YouTube'ni ссылка sida, Telegram ссылка sida, ana Instagram ссылка sini, WhatsApp kanalida ссылка sini, hammasini jo'nataman. WhatsApp kanalimiz ham bor, aka ukalar. WhatsApp kanalim ham Bor, ahamiyat bermadim. Yana 22 000 подписчик bor, WhatsApp kanal borku, o'shaga. Ana, особенно siz o'zi Telegram kanalga obuna bo'ling, yaxshi bo'ladi. Meni ham ismim Behruz. Sog' bo'ling, akajon, hamdam ekansiz, akajon, sog' bo'ling, kattakon rahmat. Behruz, yana bu Behruz, bilasiz nima nom bu, kunni yaxshi qilish, shu новый yangilik qilish uchun shunaqa nomda ma'nosi Behruz. Ruz это har kun bo'ladi, kecha emas, shu kun, shu bugun, shunaqada беҳтарин рӯзда. Бозӣ шуд, бозӣ ҳол нашуда, худо хоҳар, бозиро мемонем. Мардуми Самарқанд, Бухоро, зинда бошед. Мардуми Ӯзбекистон, мардуми Тоҷикистон, ҳазор раҳмат ҳаматонда. Бародарсигирӣ, qachon o'yin bo'ladi? Xudo xohlasa, o'yinni qo'yay, xabar beraman, aka ukalar. Aka ukalar, yana ведущий olganmiz O'zbekistondan, bir qiz bola. Inshaalloh, yana chiqadi hali, kanallari bor, ana yana shuni ovozi. Xo'sh, Iskandar nima boy, sog' bo'ling, akajon, sog' bo'ling. Kattakon hammaga rahmat, aka. Men o'yinga qanday o'ynasam bo'ladi? Akajonim, assalomu alaykum. Zakir apajonim, Zakirov apajonim, WhatsAppga yozasiz, sizga WhatsApp jo'natyapmiz. WhatsAppga yozasiz, WhatsApp bor, farq aka. WhatsAppga yozing, обязательно sizga ответ beramiz. Xohlasani mini o'yinga, xohlasa 11 000 so'mlik o'yinga. Xo'p, бозӣ чанд сомона гап доред? Ҳакимзода акаҷон, бозӣ 8 сомона ҳаста, баъд бозии 24 сомонаи мини ҳаррӯза. Мини o'yinimiz shu 32 000 o'zbek so'miga bo'ladi. So'mga 2000 so'm bo'ladi, tojik so'miga 24 somoniy bo'ladi, shunaqa bo'ladi. Hammaga kattakon rahmat, minnatdorim. Салому алайкум, Беҳрӯз, Конибодом ба пеш. Во алайкум салом, Пулот ҷонона, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Конибодом, мардуми Конибодом, зинда бошед, ҳаматон раҳмат калон. Бозӣ кай? Ҳаракат кардастам, акаҷон, бозиро рӯзша монам, ҳаракат мекунам. Хуш, когда состоится игра? Алиҷон, ближайшее время обязательно будет. Вам пишет женщина в WhatsApp. Kattakon rahmat, обязательно javobni beramiz, javobni обязательно, javobni olasiz bemalol, aka ukalar. Behruz, omad hammangizga, O'zbekiston, Tojikiston olg'a. Sog' bo'ling, sog' bo'ling, kattakon rahmat. Xo'p, aka, o'yin qachon? Harakat qilyapman. Tojikӣ gap zan, aka. Akajon, tojикӣ бошад, тоҷикӣ ҳам гап мезанам, акаҷонам, беташвиш. Тоҷики ман, ӯзбекиро медонам, ҳаракат мекунам. Мардуми Ӯзбекистон бисёр мехаранд, мардуми Тоҷикистон бисёр мехаранд, бозиро гап мезанам. Ҳамин бози 8 сума финалаш кай ҳаст бозиш? Ҳакимзода акаҷон, рӯзи бозии финали бозии 8 сомонаро рӯз аниқ накардам. Худохоҳ, иншоалло, ҳаракат мекунам, рӯз аниқ кунам. Ай пага ису рӯйхати билетҳо дар Телеграм буромадан мегирад, ай бозии 8 сума. Иншоалло, ки ҳамин рӯйхатҳоро бировардем, рӯзи бозиро монда, бозиро ба сари баланд мегзаронем. Ҳаракат мекунем, дастгирӣ мекунем. Ҳазор раҳмат ҳамаи шумода. Илтимос мекунам, касе ки билет мегирад, обязательно Телеграм каналда обуна шавем. Ҳамин рӯз ису касе ки бо обуна шида расм шароӣ мекунад, ай сари се билетон як билет ай бози бепултон метиҳем, ай панҷ билет ду билет бепул метиҳем тона, ай 10 билет панҷ билет бепул. Представь кунед, шумо бо як баробар подарка да шумода. Ҳазор раҳмати калон. Истаравшан, Беҳрӯз ака, салом мегӯем. Во алайкум салом, мардуми Истаравшан, зинда бошен, зинда бошен. Ҳозир, акаҷон, худо нигаҳбонтон, яъне мардуми Истаравшан смсро хондам. Ҳамсояи ман мошин бурид, ош шава, ош шава, акаҷоно, иншоалло, ош шава. Касе ки мошин бурд мекунад, ошон шава, насибшон кунад, розӣ бошед фақат шумо, тамом, акаҷоно. Баъзе ҳамсоё бурд мекунад, дига ҳамсоё бахилӣ мекунад. Ки илтимос, касе ки бахилӣ мекунад, зиндагиш якш ду намешавад. Бахилӣ накунед, дилтона кушод гиред, иншоалло, Худованд шумодам метиҳад. Бояд мошина ягон ҷо мебаратона бепул, бо хуб мешавад. Хош, финал қачон, ака? Ҳаракат қиламан, финалиам тезроқ қояйник. Салому алайкум, новичкам рад. Сог болин, сог болин. Когда состоится финал? Иншоалло, ки финал ближайшее время будет, бемалол билет olinglar. Xo, assalomu alaykum, Behruz aka. WhatsAppim o'chib ketdi, tashlagan o'z cheklariming ham o'chib ketdi, iltimos, ozgina ma'lumot bering deb. Xo'p, sog' bo'ling. Yana assalomu alaykum. Kim hozir kirdi, savollar bor. Akajonlar, assalomu alaykum. Kimni WhatsAppi blok bo'ladi, WhatsAppi o'chib qoladi, aka-ukalar, biron narsa bo'ladi, удалить bo'ladi. Agar WhatsAppi восстановить bo'lsa, заново WhatsAppga yozasiz, обязательно sizga повтор biletlarni jo'natamiz WhatsAppga. Agar WhatsApp восстановить bo'lmasa, o'sha nomerni biron joyga, biron telefonga qo'ying, tursa, xudo xohlasa, final kuni biz WhatsAppga звонить qilamiz. WhatsApp ishlamasa, keyin nomerga звонить qilamiz, inshaalloh ko'tarasiz. Keyin biron WhatsApp bilan siz aloqa chiqib, bizdan video vizyo gapirasiz bemalol, aka-ukalar. Agar mabodo nomer ham ishlamasa, WhatsApp ham ishlamasa, biz звонить qildik, голос qildik, javob bermadingiz, boshqa WhatsApp bilan siz bizga aloqaga chiqasiz. Keyin shu bankdan, любой joydan bo'lsa, cheklaringizni yo'qotgan bo'lsangiz, bankdan borib cheklarni olib, bizga ko'rsatib, через pasport prizlarni olasiz. Moshin, pulni, kvartirani, hammasini olasiz bemalol. Biz kimga moshin topshiramiz, pul topshiramiz, любой narsa topshiramiz, aka ukalar, zabon xatini olamiz bemalol, pasportni kopiya, zabon xatini olamiz keyin, чтобы muammo bo'lmasa deb. Bo'ladiki, burun odam moshinani oladi, keyin aytadiki, men olmadim deb, может, shunaqa gap ham aytsa, zabon xati bor, mana deymiz, moshinani oldi, четкий, hamma довольный. O'qiymadingiz, aka, shuncha yozdim, o'qimadingiz. Orifjon, sog' bo'ling, kechirasiz, akajon, kechirasiz. Mana nima qildimu, успеть qilmadimda, akajonim, kechirasiz, akajonim, kattakon rahmat. Худованд аз корҳоятон бурдборӣ, сарбаландӣ ато кунад. Доимо мисли ҳазрат, мисли ҳарзатон сарбаланду хонаобод бошеду доимо бо дӯстон бошед. Ҳазор раҳмат, Ҳакимзода акаҷоним, ҳазор раҳмат, калом миннатдорам, ҳазор раҳмат. Мебурем, иншолло, акай Аброров, Аброров, ҳаракат мекунем, иншолло, билетагирӣ, иншолло, худо кунад, ки шоҳ ҷоиза бизанем. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Алайкум. Ko'payib ketdi, iltimos, jonli efir bo'lsin обязательно. Assalomu alaykum. Final kunini aytamanku, hammaga xabar beraman, hamma xabardor bo'ladi. Обязательно Telegram kanaliga obuna bo'lib turing, xudo xohlasa. Shu kim Telegram kanaliga obuna bo'ladi, yana harakat qilamanki, hammangizga shu Telegram bilan SMS jo'natay, чтобы hamma sim kartalarga agar bo'lsa, SMS jo'nataman, final kunini xabar berish. Iltimos, kim bilet oladi, iltimos, akajonlar, xafa bo'lmanglar, ждать qilinglar, обязательно final bo'ladi, kechroq ham bo'lsa, akajonim, bo'ladi bemalol. Biron odamlar borki, ha, meni pulimni Beruz oldi, aldadi deb fikr qilsa, unaqa odamlar, akajonlar, men menga mendan bilet olmanglar. Faqat kim yuragidan, chin yuragidan oladi, xayr deb oladi, o'shalar olsaki, men bugun, ertada, bir kundan keyin, bir haftadan keyin по-любому o'yinni o'tkazaman. Bizga unaqa emas, aka-ukalar, bizga, Tojikistonga hammasi tekshiradi, hammasini tekshiradi. Kim o'yinni o'tkazmaydi, hammasini jazo oladi. Shu uchun, aka-ukalar, biz o'yinni o'tkazamiz, prizlarni beramiz. Men o'yindan foyda olaman, o'yindan foyda olaman. Men harakat qilyapman, aka-ukalarki, shu hammaga o'yinni ko'rsatay, hammaga reklama qilay, hamma bilsa meni o'yinim qanaqa, поддержка qilsa. Qarang, aka ukalar, men уже постепенный расход im kam bo'lyapti, постепенный расход im kam bo'lyapti. Раньше katta katta расход qilaydim, shu katta katta расход qilaydim. Bo'lganki 40 ming dollar, shu 50 ming dollar просто kanallarga reklama qilganman, odamlarga 20 ming dollar до 50 ming, shu qancha, 5 ming dollargacha bir odamga berganman просто reklama qilish uchun. Раньше men ko'p harakat qilganman, aka-ukalar. Shu uchun оста оста, постепенно odamlar meni tanidi, odamlar уже постепенно расход im kam bo'lyapti, har kun уже расход kam bo'lyapti, reklama уже kamroq uryaptiman, shu odamlar oladi. Shu uchun, aka-ukalar, qancha men o'yinni tez qilsam, o'yinni четкий qilsam, biron odamni aldamasam, yana odamlar meni reklama qiladi, yana odamlar mendan bilet oladi, оста оста уже без расход bo'ladi. Shu qancha foyda bo'ladi, foydani olaman, довольный bo'lib, biron yangilik qilaman, biron moshina olaman o'zimga, shundan bo'ladi. Shu uchun, aka-ukalar, men harakat qilyapmanki, shu hammaga o'yinimni ko'rsatay, qanaqa men o'yin o'tkazaman. Kim xohlasa kelsa, o'yinda ishtirok qilsa, kim xohlasa, любой odam yutgan odamni nomerini so'rasa, beraman. Любой yutganni adresini ham xohlasa beraman. Borib ko'ringlar, kim yutgan, kim yutmagan, kim qancha pul olgan, kim qancha pulini qolgan, nima qilgan, hammasini ko'ring. Okey, rahmat. Kattakon rahmat hammangizga, kattakon rahmat. Xo'p, когда будет розыгрыш 1000 bilet summasi? Akajon, sog' bo'ling. Xudo xohlasa, shu 11 minglik biletlarimiz, xudo xohlasa, обязательно bo'ladi. Sabr qilinglar, finalni qo'yaman. Ertaga inshaallohki ana ro'yxat уже boshlaymiz. Ro'yxat chiqarishni boshlaymiz. Ro'yxat chiqadi Telegram kanaliga. Kimga Telegram kanalimiz bo'lmasa, Telegram kanal ссылка si sizga kelmagan bo'lsa, WhatsAppga jo'nating или obuna bo'lmagan, obuna bo'lgan bo'lmasangiz, WhatsAppga salom yozing, Telegram ссылка sini jo'nating deb ayting. Обязательно ссылка ni, Telegram ссылка sini sizga jo'natamiz. Kirib obuna bo'lasiz. Любой время video bo'ladi o'sha Telegram kanalimizga ссылка sini men tayinlayman. Video bo'ladi, shu biron yangilikchilik bo'ladi, biron подарка qilaman, biron bepul o'yin o'tkazaman, hammasi sizga shunaqa bo'ladi. Бардори азиз, ҳазор раҳмат калон. Телеграм канал обязательно обуна шавед. Як бора гуфта мемонам, ки бозӣ бепулак ҳозир рафтестай. Ҳамин касе ки бозии калон билет мехара, сета мехара, яктай бози бепул подарка, панҷта мехара, дутай бози бепул подарка, 10та мехара, панҷтай бози бепул подарка. Барои чӣ ки шумо Телеграм каналда обуна мешавед, расми Телеграм мо дар рӯй мекунем, ай 10 билет панҷта билет ай бози бепул подарка тон мекунем. Дар бози бепул якта мошина, як 10-20та дига конверти пули, телефон ҳам хеле мешавад бепул шумо дар подарка. Ана, ака ukalar, hammangizga omad. Yana bir gap aytaman sizga, aka ukalar, keyin efirni o'chiraman. Hamma xushroq quloq solinglar. Hozir, aka ukalar, kim xohladi, mini o'yinga ishtirok qilsa, marhamat, WhatsApplarimizni shu yerda bor, mini o'yinga ishtirok qiling. Ana, har kecha bo'ladi o'yin. Ana, kim xohlasa, akalar, shu o'yindan bilet oladi. 10ta bilet olsa, bitta qo'shib beramiz, 11ta bo'ladi. Yana 5ta bilet bepul o'yindan bo'ladi. Bepul o'yinimizga nima bor? Bepul o'yinimizga bitta moshin подарка sizga, yana 20ta shunaqa konvert, telefon, shunaqa подарка bo'ladi sizga. Bu bepul o'yin bo'ladi. Bu отдельно, bu katta o'yinga biletlaringiz ishtirok qiladi. Qancha olasiz? U qancha bilet sizga boradi bepul o'yindan? U o'yinga ishtirok qiladi. Nima yutsangiz, pul, pulni, moshina, nima yutsangiz, o'shani olasiz. Keyin yana bu biletlaringiz bu o'yinga ishtirok qiladi. Ikki o'yinga ishtirok qiladi. Shu uchun harakat qiling, bilet oling. Hammaga omad, laykni bosinglar, akalar. O'zbek so'miga qancha bo'ladi bilet? Akajon, o'zbek so'miga, o'z so'miga, akajonim, 11 000 so'm bo'ladi. 10tasiga bitta qo'shib beramiz. Yana 10ta olsangiz, yana 5ta bepul o'yinimizdan qo'shib beramiz. Agar 3ta olsangiz, birta bepul o'yinimizdan qo'shib beramiz. Agarki 5ta olsangiz, ikkita qo'shib beramiz bepul o'yinimizdan. Agar 10ta olsangiz, 5ta bepul o'yinimizdan qo'shamiz, yana birta shu o'yindan bepul sizga boradi. 10ta olasiz, 16ta sizga bilet boradi. Bunaqa o'yin где bor? Qaysi kanalga bor bu o'yin? Faqat siz uchun. Faqat nima qilasiz, nima qilasiz? Siz Telegram kanalga obuna bo'lasiz, Telegram kanalni rasmini bizga jo'natasiz, чтобы biz ko'raylikki, на самом деле siz Telegramga obuna bo'lgansiz. Telegram kanal sizga ham foydasi katta, menga ham foydam, foyda katta. Akalar, qarang, men agar мошенник bo'laydim, siz uchun Telegramda obuna bo'lish uchun подарка qilmaydim. Agar мошенник bo'laydim, ha deydim, давай, pullarni olaman, пусть WhatsApp blok bo'ladi, kanal удалить bo'ladi, keyin yo'qotib qolaman, qochaman deb nima qilaydim. Unaqa emas bizga, akalar. Men harakat qilamanki, shuncha odamlar meni yo'qotmasa, meni постоянно aloqaga chiqib tursa. Telegramga obuna bo'lasiz, WhatsApp blok bo'lsa, Telegramga новый WhatsAppni tayinlayman, siz yozasiz bizga, aloqa bo'lmaysizda. Burun bo'ladiki, WhatsApp blok bo'ladi, siz yozasiz, WhatsApp javob bermaysiz, bermaymiz, WhatsApp ishlamaydi. Keyin aytasizki, "E, Behruz meni chorini qildi, Behruz qochib ketdi", deb fikr qilasiz. Agar shu siz Telegram kanaliga obuna bo'lgan bo'lsangiz, Telegram WhatsApp ishlamasa, сразу siz Telegramga kirasiz, ha, ko'rasizki, новый video chiqdi, ko'rasizki, WhatsApp новый qo'yganmiz, o'shaga yozasiz, nima bo'ldi, biron savol bo'lsa, o'yin qachon, nima bo'lsa, o'sha WhatsAppga yozasiz. Hammaga omad, удачи hammaga. Обязательно Telegram kanalga kirib hozir obuna bo'lamiz. Ro'yxat ertaga уже chiqadi. Hammaga omad, sog' bo'ling, kattakon rahmat, bardosh aziz, hazor rahmat. Laykni bosamiz, подписка qilamiz, Telegram kanaliga obuna bo'lamiz, biletlarni olamiz. Hammaga omad. To'rtta kanalda o'zi efirda o'chiraman. Sog' bo'ling, kattakon rahmat. Хоб, Бехроз соли гирифтем, бурдам, бухори бозӣ шуд, нашуд, пешакӣ раҳмат. Салом алейкум, Фаррухҷон, саволам ҷавоб дед. Акаҷон, ма ка ай бозии Беҳрӯз хайр боша, бозӣ шудаги нест. Агар бозии Беҳрӯз Тиҷи гузашта боша, ӯ бозӣ гузашта, акаҷон. Салом алейкум, зинда бош, миннатдорам. Ҳамеро гуфтам, бихонам, баъд эфира қатъ кардам, акаҷон. Бо нагӯй, ки смса нахонда қатъ кард. Зинда бош, ҳазор раҳмат калон. Миннатдорам, мардуми Ютуб. Хуш, катакон раҳмат. Зинда болем, савоб болем, ҳамага раҳмат.